Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan ushbu videoda biz Work and Travel Germany, ya'ni Germaniyadagi Ferienjob dasturida qatnashmoqchi bo'lgan talabalar uchun muhim bo'lgan hujjatlardan biri qanday to'ldirilishi, nimalarga e'tibor berib to'ldirilishi haqida gaplashamiz. Xo'p, bu hujjatning nomini qisqacha Erklärung deb nomlashadi va bu shakl Germaniyadagi mehnat idorasi, ya'ni Bundesagentur für Arbeit tomonidan ishlab chiqilgan. Hop, bu hujjat talabaga universitet tomonidan taqdim qilinadi. Ma'lumotlar yozib olinib va buni ko'rib chiqib, keyin Bundesagentur qaror qiladi bu hujjat orqali. Talaba Germaniyada ishlash kerakmi yoki yo'qmi, shu bo'yicha ruxsatnoma beradi. Hop. Odatda bizning institutlar, universitetlar bu hujjatni to'ldirib bermaydi o'zi. Shuning uchun nima qilish kerak? O'zingiz to'ldirib borishingiz kerak. Kerakli ma'lumotlarni yozib va olib borib, pechatini bostirib olishingiz kerak bo'ladi. Va bugun mana shuni qanday qilib to'ldirilishini ko'rib chiqamiz. Hop, yuqoriga qarasak, bu joyda raqamlar bilan berilgan ma'lumotlar bor va birinchi qismda bizda bu joyga biz universitetimizni nomini yozishimiz kerak. To'liq ingliz tilida. The name of university yoki college. Va ikkinchi ko'riladigan narsa bu Anschrift yoki universitetni to'liq manzili, pochtal kodi bilan yozishimiz kerak, ya'ni postal kod bilan. Va bu to'liq manzilni siz universitetning rasmiy veb-saytidan topsangiz bo'ladi yoki shunchaki ChatGPT dan so'rang. Uchinchi qismda universitetni telefon raqami, e'tibor beramiz. Universitetning telefon raqami va email manzili. To'rtinchi qismda va beshinchi ma'lumot bu universitetning rasmiy veb-sayt sahifasi. Bular barchasi universitet haqida va endi 6-qismdan boshlab siz haqingizdagi ma'lumotlar ketyapti. 6-qism forname yoki name, ismingiz. Bu ism falonchibek masalan, ismingizni yozasiz. Qizil pasportingizdagi bilan bir xil bo'lishi kerak. Agar qizil pasportni hal qo'lingizga olmagan bo'lsangiz, ko'k pasportingizda inglizcha qismi bor. Xuddi shu qism bilan solishtirib yozishingiz kerak bo'ladi bir xilda qilib. Hop, undan 7-qismda esa nachname yoki surname, sizning familiyangiz. Bu ham xuddi shunaqa qizil pasportdagi bilan bir xilda bo'lishi kerak. 8-qismda Geburtsdatum, date of birth, ya'ni tug'ilgan kuningiz. Tug'ilgan kun yozilishini shakli birinchi kun, undan keyin oy va undan keyin yil ko'rinishida bo'lishi kerak. 9-qismda esa qaysi millatga mansubligingiz. Bu joyda o'zbek bo'lsa o'zbek, yana boshqa millat bo'lsa o'sha millatning nomini yozish kerak. O'zbekiston emas, o'zbek. Millatimiz shunaqa. Hop. 10-qismda qaysi yo'nalishda o'qishingiz. Studentenfach yoki subject. Bu joyda fakultetingizni, yo'nalishingizni nomini yozib qo'yishingiz kerak. Bu nomda inglizchasini bilmasangiz, mabodo buni ham universitetning rasmiy sahifasidan topsa bo'ladi, veb sahifasidan yoki shunchaki birorta biladigan tanishingizdan so'rab olsangiz bo'laveradi. Chunki ba'zida tarjimonga solib tarjima qilinganida universitetdagi yo'nalishlar nomi to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Shunaqa. 11-si o'qishning qanchalik davom etishi, ya'ni sizning fakultetingizda o'qish qancha davom etadi. Bu joyda 4 yil ekan. Yilda yozilyapti bu joyda. Masalan, tibbiyot talabalari 6 yil o'qiydi, shuni 6 yil deb yozish kerak. Ba'zilar 5 yil o'qiydi, 5 yil deb yozish kerak shunda. Bu holatimizda esa 4 yil ekan, 4 yil yozilgan. 12-qismda endi. 12-qismda o'qishga qachon kirganingiz. Enrolled since. Ya'ni o'qishga qachon qabul qilinganingiz, qabul qilingan sanani yozishingiz kerak. Va 13-qismda esa taxminiy bitirib ketish vaqti. Va e'tibor bering, bu joyda 4 yil o'qish davom deb yozdingizmi, bu joyda ham qachon kirganingiz bilan qachon bitirib ketishingiz orasida 4 yil bo'lishi kerak. Bu holatda 23 kirgan va 27 bitirib ketadigan. Mana bu sanalar bo'lsa, ya'ni oy, kun, yillar juda ham katta ahamiyatga ega emas. O'qishga kirgan kuningizni bilasiz o'zi odatda mana shu sentyabrda boshida bo'ladi. Endi o'qishni bitirish sanangizni esa taxminiy yozib qo'yasiz. Shunaqa. Yoki agar aniq bilsangiz, shuni yozib qo'ysangiz bo'ladi 13-qismda.
asosiysi yil ahamiyatga ega bu joyda. Hop. Keyingi qism bu joyda o'qishga mana bu hujjatni nima uchun to'ldiryapmiz? Bu qismda belgilab qo'yamiz qizil qilib. Nima deyapti? Einer Ferienbeschäftigung. Ya'ni shu dam olishda qilinadigan ish uchun degan ma'lumotnoma shu uchun ekan. Shuning uchun buni belgilab qo'yamiz va 14-qismdan ketyapti. Official semester ferien, ya'ni ofitsialniy sizni ta'til vaqtingiz qachondan qachongacha boshlanadi. Von begin boshlanishini yozyapmiz bu joyda. Bu holatda 1-iyuldan ekan. Agar may bo'lsa mayda, iyun bo'lsa iyunda yozishingiz kerak bo'ladi. Bunda ham dastlab kun, oy va yil ko'rinishida. Va tugash sanasi, ya'ni bu joyda 4-sentyabr ekan, xuddi shunaqa. 4-sentyabrdan ekan. Buni ham ko'rinishi xuddi shu holatda. Kun, oy va yil. Hop. 15-qismda aytayapti. Mana shu dam olishdan keyin, ya'ni mana shu ta'tildan keyin o'qish davom etadimi degan ma'noda so'rayapti. Shunda biz ha degan javobni bosib qo'yishimiz kerak. Yes deb. Sababi agar sizni ta'tilingizdan keyin o'qishingiz bo'lmasa, o'qimasangiz, odatda siz talaba sifatida ko'rilmaysizda, ya'ni u yoqqa chiqishga ruxsatingiz bo'lmaydi. Germaniyaga borishga ruxsat bo'lmaydi. Germaniya Bundesagentur für Arbeit idorasi sizga bermaydi ruxsatnomani. Shuning uchun ham yes qismini bosib qo'yishimiz kerak. Bu joyda nein yoki undan keyingi variant esa bizga kerak emas. 16-qismda esa qaysi darajani o'qiyapti? Bakalavrmi, magistraturami, doktoranturami? Agar bakalavr bo'lsa bachelor, master's degree bo'lsa master yozib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Bosib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Doktorant bo'lsa doktorant. Hop. 17-qismda bu joyda aytayapti. O'qishdan keyin majburiy amaliyot bormi? Bo'lsa qancha? Masalan, qancha soat, shuncha hafta, shuncha oy deb yozilishi kerak-da o'zi aslida. Shunda buni biz bo'sh qoldiramiz, yozmaymiz. Sababi agar masalan 2 hafta deydigan bo'lsak, mana shu idora bizni ta'tilimiz tugashiga 2 haftani qo'shadi-da, undan keyingi qismga ruxsatnoma beradi. Bu degani biz vaqtimiz cho'zilib ketadi degani. Shuning uchun ham buni tegmaymiz va shundoqligicha qoladi. Bu degani yo'q degani. O'zi bunaqa majburiy nima deydi? Amaliyot qilish yo'q degani. 18-qismga ham umuman tegmaymiz. Bo'ldi, shu holatgacha kompyuterda to'ldirib biz buni olib boramiz universitetga, dekanatga. Hop, u joyda esa 19-qismda sanaga yoziladi va undan tashqari bu joyda mana shu o'rtaga pechat bosilib, bu joyga qo'l qo'yib berilish kerak bo'ladi. 19 va 20-qismlar dekanatda to'ldiriladi. Shunaqa. Hop, endi nimalarga e'tibor berish kerak? Eng muhim qismi. E'tibor beradigan narsa, siz bu hujjatni to'ldiryapti, birinchi o'rinda ismingiz bilan familiyangizni aniq qizil pasportingizda berilgandaqa yozishingiz kerak bo'ladi. Shunda adashilmaydi. Hop, bu birinchi qism. Ikkinchisi, siz ta'til vaqtlaringiz universitet bilan kelishilgan holatda yoki o'zingizga qulay bo'lgan holatda yozilishi kerak bo'ladi. Aniqroq qilib, shunda pechat olishingiz osonroq bo'ladi universitetdan, dekanatdan. Va imkon qadar siz qancha ertaroq ta'tilda boshlasangiz, shuncha yaxshi. Ya'ni masalan bu joyda 1-iyul bo'lyapti. Bu juda ham kech degani. Masalan, odatda Germaniyada bunaqa ish mavsumiy ishchiga talab mayning o'rtalaridan keyin iyunning boshlarida boshlanadi. Agar siz 15-maydan keyin bo'shasangiz yoki 1-iyunda atrofida bo'shasangiz, sizga ishchi topish, ya'ni ish topish osonroq kechadi. Odatda ish beruvchilar shunaqa talabalarni xohlaydi, ya'ni ertaroq Germaniyaga bora oladigan iyun oylarida. Shuning uchun imkon qadar ertaroq yozishga harakat qiling, ertaroq borishga. Va erta yozganingizdan keyin tugash sanasini ham kech qilishingiz shart bo'lmaydi. Ya'ni oktyabrgacha yozib qo'yishingiz shart bo'lmaydi.
Bu ikkinchi qism eslatiladigan narsa va uchinchi qism sizlar bilishingiz kerak bo'lgan narsa bu hujjatni nechta nusxada qilishinglar. Maslahat bergan bo'lardim. Bu hujjatni sizlar birdaniga 3 ta nusxada olib boringlar. Faqat bir narsa, bu holatda dekanatda sana qo'ydirmaysizlar. Faqat pechat va qo'l qo'ydirib olasizlar xolos. Nimaga aynan 3 ta? Buni sababi siz o'sha birinchi nusxa bilan birinchi nusxani olasizda, unga pechat qo'ydirgan sanangizni yozasiz va buni konsaltingga yoki ish beruvchiga yuborasiz. Bu orqali siz Bundes agenturdan ruxsatnoma olasiz. Hop, ikkinchi nusxani qachon ishlatasiz? Ikkinchi nusxani siz qo'lingizda turib turadi, sizga ruxsatnoma keladi va O'zbekistonda elchixonaga kirasiz. Elchixonaga viza uchun topshirasiz hujjatlarni. Xuddi shu hujjatlarni topshirishdan oldin bu joyga yana boshqatdan kerakli sanani, ya'ni elchixonaga kirishdan avvalgi sanani qo'yib olasiz, yozib olasiz. Yozib berib qo'ysangiz bo'laveradi, bu ham o'taveradi. Uchinchi nusxa qachon kerak? Qachonki siz Germaniyaga uchib ketayotganingizda, uchib ketishdan avval shunga yaqin sanani qo'yib qo'yasiz-da, uni Germaniyaga olib ketasiz va Germaniyada bu hujjat ham kerak bo'lib qoladi. Demak, 3 xil nusxada olsangiz, keyin qayta universitetga borib ularni ham bezovta qilmaysiz, o'zingiz ham ovora bo'lib yurmaysiz. Demak, uchinchi maslahat shundan iborat edi. Hop, bilasizlar, Germaniyada umuman siz chiqishingiz mumkin bo'lgan vaqt Germaniyaga, bu Schengen vizani maksimal muddat 90 kun hisoblanadi. Shuning uchun ham mana bu ta'til vaqtingizni juda ham uzoqqa yozib olishingiz shart emas. Agar haqiqatda uzoq bo'lsa, bu yaxshi, ya'ni uzoqroq davom etsa, yozsangiz zarari yo'q. Lekin sun'iy ravishda oshirib yuborishingiz shart emas bu narsani. Hop. Demak, qanday to'ldirishni o'rgatdim, nimalarga e'tibor berishni ham tushuntirdim. Endi bu hujjatni esa sizlar Telegram kanalidan olsangiz bo'ladi, o'zingiz uchun moslashtirib olasiz. Bu hujjat mana bu Telegram kanalda. Hop. Yaxshi. Demak, aytiladigan barcha ma'lumotlar, tushuntiriladigan gaplar shulardan iborat edi. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Germaniyada ko'rishguncha.